assalomu alaykum aziz do'stlar bu videoni zudlik bilan o'qyapman shuning uchun uzr so'rayman mashinada o'tirib olayotganimga do'stlar hammamizni xabarimiz bor shu o'zbekistondagi d bormi m bormi ichki ishlar bormi boringki hamma shu davlat ishchilari anavi mirziyoyevning yugurtaklari desak ham bo'laveradi nimalar bilan shu o'zbekiston fuqarolari boshqa davlatlarda ishlaydi oddiy ishchi bo'lib ishlaydilar a to'g'rimi ularga bir yilmi ikki yilmi uch yilmi besh yilmi o'n yilchalab kiymasa e, ham uyi bilan xabar olmasa ham bittasi borib ana aneşil, shu an shularni ota onasini oldiga borib e, xabar olishmaydi o'g'lingiz shuncha e, yildan beri yo'q e, hammasi joyidami yordam kerak emasmi e, yoki anavi o'zbek e, o'zbeklarning boshqa davlatlarda qanchadan qanchasi pulni ololmay идала e, deydimi shunga tushganlar ham judayam ko'p lekin shu davlat tomonidan bir, bir yarim ham e, yordam bo'lmaydi surishtirmaydi ham so'ramaydi ham kerak bo'lsa lekin shu hozir o'zbekistonda e, bo'layotgan chala siyosatni gapiradigan bo'lsangiz an yani, shularning aybini gapiradigan bo'lsangiz darhol sizning ustingizga bostirib keladi sizning emas sizning yaqinlaringizning ustiga bostirib kelishadi xuddi masalan men hozir yoshim qirqda qirq e, bo'lsa masalan qirqda bo'lsa xuddi men o'n sakkizga to'lmagan yosh boladek o'n sakkiza yosh to'lmagan bolalarni bolalarga shu ota onasi nima qiladiyu javob beradi xuddi shunaqadek onamni oldiga kelishadi bular anavi e, dihisi bormi bilmadim kim ekanligini e, bilmasligimni sababi e, nima shu hozir mana gaplashadigan nmgaplashayotgan vaqtimda video orqali gaplashayotgan vaqtimizda e, ismi familiyasini e, qayerda yashlashini ishlashini ishlashini va nima sababdan kelishini so'rasam ho'p mayli keyin gaplashamiz o'zingizga chiqaman deydiyu qo'yib qo'yishadilar yoki gapirmasdan javob bermasdan o'chirib tashlaydi bu gaplarni aytayotganim sababi hozir mana bu ekranda ko'rib turgan bittangiz endi mana shu odam bu hali men xizmatda edim shu vaqtda meni uyimdagilarni onamni va akamni nimaga chaqirgan shu bitta uchastkaga chaqirgan keyin borgandan keyin oyimga aytdim menga telefon qiling dedi men o'zim gaplashaman dedim bu odam xo'p mayli deb uni gapirganim yo'q edi bu odamni shu vaqtda ham endi nima deb boshlagandim endi kimsiz o'zingizni tanishtiring kim bo'lib ishlaysiz ki, nima sababdan ota onam meni ota onamni yaqinlarimni chaqirdingiz deb boshlasam hech nima demasdam o'chirib tashladi telefon onamning telefonini umuman o'chirib tashadi qo'lda ushlab turib boshqa birovning shaxsiy mulkini a ho'p dedim undan keyin osha vaqtda aytdim onamga aytdim shu ayting dedim shu bezovta qilishmasin sizni dedim agar gaplar bo'lsa menga chiqsin dedim mening nomerimni telefon nomerimni qoldiring dedim menga chiqsinlar dedim shundan keyin gapirmay qo'ydim ho'p mayli deb mana bugun hozir ketayapsam hozir bir joyga joygaketayotsam onam telefon qildilar endi nima opam kelgandir deb opam kelsa onam har kuni kechqurun telefon qilishadi qiladi har kun kechqurun gaplashamiz video bo'yicha agar mana shunday kunduzgiunlari telefon qiladigan bo'lsak uyga mehmon kelgan bo'ladimi lan opammi yoki boshqami shu men bilan gaplashib ketmasidan oldin men bilan bilangaplashib ketadida shunga opam kelgandir shu shunga telefon qilayotgandir telefonni ko'tarsam onam aytdiki bitta joyda to'xtab turgin mehmonlar bor dedi keyin yo'q gapiravering gaplashib ketaveraman yo'lda desam keyin ana shu mana bittasiniz

menda sizning nima kontaktingiz yo'q deydi keyin sizlarga muammomi shu mening kontaktimni topib olish muammomi sizlarga desam yana bir boyolar deydi ho'p mayli dedim sizlarga muammo ekan meni kontaktimni topish dedim nimaga dedim onamni oldiga kelasanlar dedim telefon qilib dedim onamni telefon nomeri chaqir chaqiradigan vaqtda telefon nomerini topasizlar dedim ana shu shunday qilib dedim onamga telefon qilib mening nomerimni olinglaru men o'zimga chiqinglar dedim keyin yana gap boshlandi shoshmay turing dedimu chetga chiqdim chetga chiqib to'xtadimu keyin nimadan nima jahlimni tushirdimu boshladim ism familiyangiz kim bo'lib ishlaysiz qayerda ishlaysiz nima sababdan ota onamning oldiga keldingiz deb nima qilsam bir gapni qaytaraveradi siz ukrainaniolmoqchimisiz men yana qaytaryapman nimai ismi familiyangiz desam yana shu boshqa gapni aytyai ism familiyangiz o'zingizni tanishtiring desam ho'p mayli o'zim sizga chiqaman o'zim sizga sizning kontaktingizga chiqaman dediyu o'chirib qo'ydi ko'ryapsizmi shu boshida aytganimdek o'zbekiston o'zbeklar boshqa davlatlarda xor bo'lib kpuli ishlab ishlab masalan bir yilab ikkiyllab ishlaydiyu pullarni ololmaydi shu bilan keyin uch yillab besh yillab qolib ketadi boshqa davlatlarda a shular bilan bularning ishi yo'q umuman ishi yo'q o'lmasammi deydi lekin lekin ana shunday kimdir bu hozir o'zbekistonda bo'layotgan chala siyosatni gapiradigan bo'lsa bo'ldi hammasi topib oladiyu shu ota onani oldiga kelib ota onani qurol qilib olganda ular ana shu orqali bular ataka qiladi nimaga odamga shunday qilib nima demoqchiman endi mana shu kelayotganlar agar Sizda keladigan bo'lsa, menda gaplaring bo'lsa tayyor turish ha men mana bu hozir ikkinchi ko'rsatganim e, men yozib e, nima yozib bu bilan gaplashganimni yozib olmoqchi bo'lsam oldidagi aytadi yozib olayapti, olyapti yu keyin o'chirib e, qo'ydi. ha men senlarni gaplaringni kim telefon qilsang ham men senlarni gaplaringni yozib olaman men sababi menga kerak bu kerak sal nimadan keyin vaqt kelgan vaqtda juda ham kerak bo'ladi yozib olaman senlar bilan gaplashganlarim, haqqim bor keyin shuni bilib qo'yinglar-ki, hozirgi o'tirgan prezident mirziyoyev umrbodlik prezident emas hozirgi bo'layotgan chala siyosat chala tizim umrbodlik emas ertaga bir kun hammasi ketadi xudo xohlasa oz qoldi deb o'ylayman hammasi ketadi Ana u prezidenting ham ana u o'g'ri prezidentning ham hozir senlar o'g'rilab turgan nimalaring ham qolmaydi senlaring ham ko'laring ochiladi senlar bilaman hozira mirziyoyevga yaxshi xizmat qilasanlar negaki uning o'zi o'g'ri bo'lgandan keyin senlar ham yaxshi o'g'irlaysanlar yaxshigina qo'rqmasdan o'g'irlaysanlar negagi senlar yuqorida o'tirganlarga shu ishingga ana shu ishga kirishish uchun pora berib qo'ygansanlar yegona og'iz uyalmaydi degandek senlar pora bergandan keyin yagona og'iz uyalar deydimi de, sal nima qildim yegona og'iz uyalar deydiyu masalan senlar pora berib kirganingdan keyin u yuqoridagi o'tirgan senlar o'g'irlaganingni bilsa ham ko'zini yumadi negaki bu senlar berayotgan shus shakraman deb berayotgan pullaringning hammasi shu tepaga yuqoriga ketadi mirziyoyevnin qo'liga ketadi qisqasi shu aytganimdek umr umrlik emas ertan bir kun masalan hammasi ketadi hamma o'zgarish bo'ladi keyin bir o'ylamaysanlarmi senlar senlar ham bir uylanmagan bo'lsang uylanasan uylangan bo'lsang bolalaring bor bolalaring kattayadi bolalaring kelajagini o'ylamaysanlarmi ho'p mayli hozir senlar ana shunday qilib qamayapsanlar bir yolg'ondan nimaga bo'yniga aybni qo'yib qamayapsanlar odamlarni o'sha hozirgi chalatizimni gapirayotgan odamlarni qamayapsanlar qamading deylik ana shuni keyin bular umr umrlikka ketmaydiyu bular yetti yil sakkiz yil bora o'n yilga ketsin o'n yildan keyin o'n yildan keyin chiqib keladi turmadan ular ana shu senlar ishtirokingdagi qamalgan odam o'n yildan keyin qaytib keladi bilasizmi ana shu o'n yil turmada o'tirgan odam qanday shu o'n yil ichida qanday bir boshidan o'tadi hamma narsa va qanday rejalarni tuzadi bilmadim u boshqalarni bilmadim lekin men agar xudo saqlasin endi o'zbekistonga bormay o'zbekiston fuqarosidan voz kechganman u' besh olti yil oldin endi masalan agar men shunday bo'ladigan bo'lsam masalan besh yil o'tiramanmi o'n yil o'tiramanmi shuning ichida shunaqangi reja tuzaman men senlarning hammangni boru it ham bilmay qoladi kerak bo'lsa boru senlarning tuxuming bilan chirib ketganlaringni masalan shu gapga aytadigan bo'lsak ular chiqib keladi o'n yildan keyin masalan end boringki o'n yil bo'lsa shundan et keyin masalan aytganimdek bolalaring bor bolalaring boru. ktt kattayapti keyin sening yani ana shu o'n yilni ichida sen ham shu ishda turasanmi yo'qmi xudo biladi ana shundan keyingi hayotlaringni o'ylamaysanlarmi senlar hozir sen amaldasan xo'p mayli bir ikki joyga gaping o'tadi bir ikki nima qila olasan ishdan bo'shaganingdan keyin yoki pensiyaga chiqqaningdan keyin yoki sen o'lib ketganingdan keyin bog'alaring bor nabiralaring bo'ladi ana shularni boğular, o'ylamaysanlarmi senlar hozir shu ikki so'm pulni deb yoki bir shu kichkinagina amalin deb amalni deb yugurtaklik qilyapsanlar mirziyoyevga mirziyoyevning shu

i shundan keyin senlarning kunlaring boru senlarn kunlaringga maymunlar yig'laydi javob beraman boru shuni bilib qo'yish ismingni ham sen bilmay qoldim endi onam nimasini nimasini ko'rdim dedi hujjatini ko'rdim dedilar endi onam kechqurun kechki paytda telefon qilgan vaqtda endi so'rab olaman hozir nima ism familiyalarini esida saqlab qolgan bo'lsalar endi shu aytganimdek gaplashmoqchi bo'lsalaring tayyor turish tayyor hamma narsa sen men bilan gaplashmoqchimisan sen fuqaroga telefon qildingmi masalan oddiy bir odamga telefon qildingmi tayyor turish sen kerak bo'lsa ham hujjatlaringni ko'rsatasan sen hozir masalan o'zingcha o'ylab topsan bir nimani ism familiyani yoki bir mansabni anvini hujjatingni ko'rsatasan kerak bo'lsa nimaga ekranga shundan keyin shunga tayyor bo'lib menga telefon qilish agar ketlaringdan kelsa an shu telefon qilish necha yildan buyon aytaman men o'zimga chiq deb necha yildan buyon aytib kelyapman lekin necha yildan buyon ham faqat shu onamni oldiga borishni bilasanlar faqat onamga telefon mi chaqirishni bilasanlar shu aytganimdek ketlarimdan kelsa men o'zimga chiq qaysi biring bo'lsang ham agar boru kim bo'lishingdan qat'iy nazar undan ko'ra boru mana necha shu boshida aytganimdek qanchadan qancha shu o'zbek xalqi boshqa davlatlarda sarson bo'lib yuribdilar shu pullarini ololmayaptilar e, boshqa undan boshqa qancha nimalar muammolari bor ana shularga yordam qilish faqat shu hozir chirigan tizimda shu o'g'ri e, mirziyoyevning shu qaro ishlarini sinlarni qara qo'llaring bilan bajaryapti ana shularni bajaryapsanlar faqat senlar ozgina o'ylan bir ozgina bo'lsa ham o'ylan odam bir odam deganda bir miya bo'lishi kerakku faqat shu ama miyada shu amal yoki pul emas u u amal pul degan ketadi u o'tib o'tibketadi o'tib ketadigan narsa u u umrlik emas ular amal ham pul ham boshqasi ham lekin hayot siz sizlarning sizlar shu odamlarni uyga kelyapsizlar nima qilyapsizlar qamayapsazlar lekin bu odamlarning kelajagini senlar sindiryapsanlar lekin bu odam ertaga bir kun shu aytgandan chiqib kelgandan keyin seni o'zlaringni hayotingni o'ylash va bollaringni hayotini o'zing o'ylamasang ham qisqaa shunaqa gaplar do'stlar boru bular haqida gapiraman desang nima qiladi deb juda yam gap ko'p bu mirziyoyev degani bir shuncha masalan qarangda olmay qolgandan keyin bu o'zbekistonni boshqarolmay qo'lganiga u ikki ming o'n yettinchi yilda 'n oltinchi yilda endi ko'pchilik ishondi bo'ling o'zga o'zbekistonda o'zgarishiga ishondi lekin o'n yettinchi yilga qarab u olmasligini o'zbekiston nimasini siyosatini boshqara olmasligini bildiyu har narsa o'ylab topdi anavi chala mullalari bormi saroy mullalari bormi ana shularni o'ylab topdi anu qildi keyin undan foyda bermagandan keyin anavi ichki ishlar bormi milliy gvardiyasi bormi boshqa ana shularning sonini va oyliklarini ko'paytirdi shu bilan oddiy xalqni qo'rqitib qo'yaptida oddiy xalqni qo'rqityapti ana shular bilan ana shu yugurtaklari bilanda endi baribir ham endi nima deymiz hozir <muchos> shunday hayot masalan shunday hayot hozir ular kimlar shu tepada o'tirganlar mana bu hozir yurtaklar bular aslida xalqqa xizmat qilish kerak lekin hozir bizda aksi bo'lyapti xalq ularga xizmat qiladi xalq ulardan qo'rqadi ular xalqdan qo'rqib shu xalqni xizmatini qilish kerak u prezidenti bormi boshqasi bormi hammasi lekin hozir o'zbekistonda aksi negaki bu anavi советкий со soyuz degani borku tarixning xatosi ana shundan qolgan asorat hammasi hammasi ana shundan qolganda hozir masalan rasha boru rossiya boru xuddi ana shunday va o'zbekistonda ham ana shu kreml orqali or or uh, ishlar bityapti or kreml orqali boshqarilyapti ham tavba qildim qancha <coughs> boyligimiz bor o'zbekistonda qanchadan qancha boylik bor qanchadan qanchani o'zi ayt chala prezident mirziyoyevning barmoq uh, uh, bar bilan sanab berdi boyliklarimizni va oxirida oh, nima deb qo'ydi mehnatkash zahmatkash xalqimiz bor deb bu degani bizda ana shunaqa e, mehnatkash qullarimiz bor deb qo'ydi dedida bu agar shuncha boyligimiz bor ekan shuncha mehnatkash xalqimiz bor ekan o'ttiz olti million nimaga o'zbekistonda ana shu boyliklarni ishlatilmaydi xalq uchun ana shu ish e, o'rinlari ochilmaydi masalan shuncha mehnatkash xalq uchun hozir necha million e, mehnatkash zahmatkash xalqing mirziyoyev xalqing yuribdi chet davlatlarda e, e, arzon qaroshlarda ishlab agar o'zbekistonda shunaqa sharoit yarat o'tindan keladigan bo'lsa boru keymaydimi ko'tidan o'zi kilmadimmi shu o'n yettinchi yil aytganimdek o'n yettinchi yilda ma'lum bo'ldi shu boshqarmaslig bu siyosatni o'zbekiston siyatni yo'qol bo'lgani tamom o'g'irlashingni mana shu sakkiz yil ichida mana o'g'irlab bo'lding endi yo'qol boshqarolmayapsan faqat o'zbek xalqni xor qilyapsan xo'r qilyapsan bo'lgani yo'qol o'tirgan joyingdan endi o'g'irlab bo'lding yetardi ana shu yetti avlogingga yetadi endi bu shuncha o'g'irlaganlarim bilaman ketishdan qo'rqasanlar senlar hammang shu diktatorlarning hammasi ketishdan qo'rqadi shu joyini bo'shatishdan qo'rqadi o'lib ketguncha ana vi iyakka o'xshab o'lib ketguncha harom o'lib qolguncha o'tiradilar negaki bular bo'shaydigan bo'lsa keyingi prezident adolatli prezident bo'ladigan bo'lsa bularni tuqumi bilan turmaga tiqadi bularni boru butun umrga tiqadi bularni ana shuning uchun bular shu o'tirgan joyini bo'shatgisi kelmaydi qo'rqadi bo'shatishdan u shu boshida aytganda u anavi qilmasam olmasam ketaman deb og'zini ko'pirtirib gapirgandi boshqaraolmay qolding yo'qol endi boru boshqarolmaapsan umuman siyosat degan narsani umuman bilmaysan masalanda yo'qol bo'l tamom bunday unday qilib shu anavi yugurtaklaringni <coughs> oyligini ko'paytirib qo'ybsan sonini ko'paytirib qo'ysan xalqni ular orqali qo'rqitib o'tirguncha shuncha o'g'rliqni qilding endi yo'qol endi bo'shat joyingni bir yoshlarga bo'shat yoshlarga qanchadan qancha yoshlar bor qanchadan qancha yoshlar nima ilmli bilimli talim nima uh, yoshlarimiz bor bo'shatib qo'yan shularga hozir atrofingdagi hammang o'zingga o'xshagan qariyalar o'tiribdi chala o'zi miyasi o'zi qarigan vaqtda miyasi aynib qoladiyu ana ayni, shunaqa qariyalar o'tiribdi yo'qoldi hammang shu tizimin <imitation> bilan birga mana atrofingdagilar qariyalaring bilan birga hamma to'g'risida ota atrofidagilarni hammasi qariya va hammasi uning qarindoshlari qarindoshining qarindoshi akasining ukasining bir balosi yana bir balosi yana bir balosi kelinning yana bir balosi qizining erining o'ynashimi yana bir balosimi ishqilib ana shunaqalar joylashib bo'lgan hozir o'zbekistonni nimasiga tepasida hammasi chalasavod yuz foiz chalasavod mirzayevdan tortib boshqasigacha negaki ha qarindoshchilik qarindosh urug'chilik bo'lib ketgan hozir faqatgina toshkentda nimada emas yuqori palatada emas hamma viloyatlarda ham tumanlarda ham shunaqa bittasi hokim bo'llsa bo'ldi o'rtog'i bormi qarindoshi bormi hammasi boyib ketadi isboti ham bor bua beruniy tumani hokimining bilan hali aniq nimadan 'shu usha kemasdan oldin nimalar yig'ayotgandim ma'lumotlar yig' yig'ayotgandim keyin shu bilan o'sha ketib qolib keyin qolib ketgandi ana 'sha hamma narsasini hamma narsani bilaman shu nimani berun tumani hokimining ham shu hokimlik hokim bo'lishdan oldin qanaqa edi qarindoh o'ziyu qarindoshlari hokim bo'lgandan keyin qanday boyib ketdi o'zi va qarindoshlari qanday boyib ketganligini hammasini bilaman hali hammani shuni ustiga tushadigan bir bemalol vaqtlar bo'lsa shuni ustia tushaman beruin tumani hokimi ko'tingni ochib beraman sening bormu Xo'p, deb gapirmay keldim bor boru berun tumani hokimi gapirmay keldim xo'p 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 endi ko'rsataman men seni an shu jo'natayotgan mana shu kuchukchalaring boru ana shularni yig'ishtirib olmasang seni ko'rsataman ko'ztingni ochaman seni bor boru berun tumani hokimi shunday ochaman yopolmay qolasan kerak bo'lsa tuvba qildim Xo'p, mayli aziz do'stlar uzr endi shunaqani nima bo'yicha endi o'zim o'zimu bo'yicha endi gapirdim men to'g'risi ana shunday qilib nima qilmasam bularning yuzini ko'rsatmasam bular boru ularni yuzini agar yuz bo'lsa agar bularda bo'lmasa bilmadim oxiri qanaqa bo'ladi bu o'zbekistonni agar shu boshi bo'ladigan bo'lsa to'g'risi mumkin emasda bunga chidash mumkin emasda nega u nima deydi so'z erkinligi bor deydi de bizda de, yana bir balo bor deydi de, yana bir shunaqa narsalar o'ylab topishadilar nimaga aslida qaraganda hech qanaqa so'z erkinligi hech qanaqa bir erkinlik hech qanaqa demokratiya yo'q o'zbekistonda faqat diktatura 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 o'g'rilik korrupsiya og'zini ko'pirib ani mirziyoyev og'zini ko'pirtirib nima deydi korrupsiyaga korrupsiyani yo'qot olmayapmiz deydi keyin anavi nimaladagilar ani manqurt mirziyoyevchi manqurtlar boru shular aytadi mirziyoyev yaxshi ishlayapti atrofidagilar anavi qilmayapti mirziyoyevning deganini qilmayapti deydi ana shu manqurtlar endi bir yaxshilab o'ylab ko'rgchi ana shu agar yelkangda kallangni miya kallangni ichidagi miya bor bo'ladigan bo'lsa o'ylab ko'rchi mirziyoyevning atrofidagilar masalan qo'l ostidagilarga gapi o'tmas ekan nima qilib o'tiribdi u prezident bo'lib nima qilib o'tiribdi prezident bo'lib o'zini qo'l ostidagirga gap o'tmas ekan agar mirziyoyev bir nimani qilyapti qilyapti ekanu uni qo'l ostidagilar mirziyoyevni deganini qilmayapti ekan значит demak mirziyoyevga qo'yib qo'yibdida значит to'g'rimi mirziyoyev hech kim emas ekanda demak ana shunaqa ekan gap o'tmas ekan hech kimga yo'qolsin joyimdan agar yo'q gap o'tadigan bo'lsa unaqa gaplarni borku anavi e, manqurtlar ishonadigan gaplarni gapirmasin gap korrupsiyani yo'qot olmayapmiz men anvi qilsam bular buni qilmayapti degan gaplarni ishonadigan manqurtlar qisib o'tirish boru agar e, prezident bo'lib turib gar shunday aytganimdek gap o'tmaydi ekan hech kimga gap o'tmas ekan yo'qolsin aytinglar ana o'sha e, chala prezidentlaringga o'zlaringni yig'ishtirib olsinshu har kimni uyiga borib anavi qiladiganlarni yig'ishtirib olsin agar yig'ishtira olmaydimi yo'qolsin boru hammasi ana shu hozir o'tirgan o'g'ri o'g'ri boshidan to an yugurtaklargacha o'g'rilargacha yo'qolsin tavba qildim ana shu yerda bir ko'p gap keladiyu endi ho'p mayli endi ko'ramiz endi bir agar telefon qiladigan bo'lsa endi o'zimga chiqaman deydi endi o'zimga chiqadigan bo'lsa shu boshida aytganimdek ko'ramiz nima kim ekan ular nima maqsadi bor ekan ularni nima sababdan telefon qilyaptilar nimaga bu boshqalarga yordam bermaydilar faqat ana shunaqa odamlarni oldiga kelib an qiladilarn ko'ramiz g bular bilan bir gaplashib ko'raylikchi nima deyar ekanlar ho'p mayli do'stlar ishqilib nima bo'lsa ham sog' bo'laylik shu o'zbekistonda ham bir adolat bir o'rnatilsinda bir adolat adolat o'rnatsin hozir hozirgi og'izdagi emas adolat adolat deydiyu anavi birchadan mirziyoyev unaqa adolat emas haqiqatdan ham shu xalqqa xizmat qiladigan bir odam topilsin topilsinda ana shu mirziyoyevni o'rniga bu mirziyoyev deganlari bir atrofidagi anavi fuqari qarindosh urug'lari bormi qariyalari bormi tanish bilishlari hammasi bilan sursa yaxshi bo'lardi lekin sursin biz rozimiz ana shu o'g'irlab ketganlarga rozimiz boru shu o'zbekistonni boyliklarini o'g'irladi hozir sursa bo'ldi yani ana shu o'tirgan joyidan boru xo'p mayli rozimazs undan keyin ham masalan bir yaxshigina prezident bo'ladigan bo'lsa bundan keyin ham o'zbekistonni gullatadigan uz... e... prezident no, gullatadigan bol... bari? o'zbekistonni xalqi ham boyligi ham yetadi o'zbekistonni gullatishga lekin mana bu mirziyoyev deganlar o'tiradigan bo'lsa o'zbekiston botqoqqqa botib ketaveradi anavinimani rossiyani orqasidan ho'p mayli do'stlar ha sizga katta rahmat ko'rishguncha